ochiqligi, oshkoraligi, ko'p narsani xalq bilmaganligi uchun ham senat uxlab o'tiribdi degan fikr ham bo'lishi mumkin-da. Endi haqiqatda uxlab o'tirgan senatorlar ham bo'ldi, buni hammamiz ko'rdik. Lekin mana shu translyatsiya qilish masalasi, senatda ko'rib chiqilgan masalalarni batafsil yopmasdan xalqqa berish masalasi biz rejamizda bor. Men hattoki masala qo'yib, ertaga bo'ladigan, yig'ilishimizni ham bemalol berish kerak bo'ladi. Xalqqa berish kerak, ko'rishsin, qanday qilib qonunlar qabul qilinyapti. Masalan, qonunlar bo'yicha qanday savol-javoblar bo'lyapti. Mana shuni ham senatorlarimiz ham juda ko'p, masalan, mana bugun hozir qo'mitalar majlisi bo'lyapti, ular ham juda ko'p davlat idoralariga savollar bermoqchi, achchiq-achchiq savollar bermoqchi. Bir xilda mana dastur bajarilishi, mana bilasizlar, bu yilgi davlat dasturi, mana shu dasturni bajarilishida ham juda ko'p muammolar bor. O'sha bosh vazir o'rinbosarlariga, vazirlarga juda ham qattiq-qattiq savollar berishmoqchi. Albatta, shu savollar qarorlarga kiradi va muddat berilib, buni nazorati olinadi.